Har bitta xonasi 12 ming dollar turadi. Uchta xona 75 kvadratdan iborat bo'lib, bitta xonasi 12 ming dollar. Uchta xona 36 ming dollar bosh to'lov to'lab, qolganini 1 yildan 10 yilgacha ipoteka qilishni iloji bor. Eng qizig'i, lokatsiyasi вообще zo'r joyda joylashgan. Operator, bitta mana shu derazadan olasiz. Vokzal chorrahasi deyiladi. To'g'rimiz stomatologiya, eski Beeline, chap qo'limiz поворот, o'ng qo'limiz temir yo'l vokzali bo'ladi. Operator. Mana shu yer katta гостевой xona bo'ladi. Mehmonlar bilan kelib o'tirsa вообще dahshat. Remontini 2025-yil so'nggi dizaynda qilgan. Akamiz televizorlarni zo'rni qo'ygan, televizor zona ham qilgan. Ana endi mana shu прихожка dan kirishda teremon zona qilgan, garderob zona, mana shu yerga narsalarni ilib qo'yadigan qilgan, stolcha qilgan. Ana endi kattalar uchun yotoqxonani ko'ramiz, operator. Ha, kattalar uchun yotoqxona европейский stilda bo'lgan. Вообще gazli mana bu shkaflarni zo'r qilgan. Televizor o'rtasida lyustra ikkita qo'ygan.